Hammaga salom, bolalar. Men bugun do'stim bilan olaman Standoff. Bu meni birinchi videom. Hamma, iltimos, подписка, like bosinglar. Videoni, iltimos, oxirigacha ko'ringlar va aktiv bo'linglar. Men ko'p video Standoffdan qo'yaman va Minecraftdan ozgina ozgina qo'yib turaman, lekin shortslarda ozgina kamroq qo'yaman. Shuning uchun iltimos, shu videoni oxirigacha ko'ringlar. Men hali ko'p videolarni qo'yaman. Yana bitta ketdi. Mana biz kirdik. Hozir do'stimni приглашать qilamiz. Hozir. Qaranglar, hozir приглашать qilamiz. Mana hozir chaqiraman uni. Hozir unga aytaman, chiqsin. O'z o'yinidan biz uni keyin приглашать qilamiz. Biz hozir inventarimni ko'rib chiqamiz. Anaqa inventarim meni. Mana hozir chiqyapti, chiqdi, приглашать qilaman uni. Hozir приглашать qilaman. Пока что magazinga kirib chiqqancha qanaqalar bor ekan. Vau, zo'r narsalar bor ekan. Lekin men hali donat qilmaganman. Men ham pichoq, перчатка xohlayman. Zo'r avtomatlar, lekin donat qilish kerak. O'sha donatni qilsak, mana ko'p narsa olamiz. Mana do'stimni ham chaqirdim. Mana do'stimni oldik, hozir birga bir o'ynaymiz. Ketdik. Mana tanlayman. Mana hozir bosaman играть. Играть bosdim. Hozir birga bir o'ynaymiz. Men o'zimga qo'ydim, pichoq bilan uni o'ldiraman. Потому что unaqa kuchli emas u. Shuning uchun men pichoq bilan, только pichoqni ishlataman. Mana hozir bo'lyapti. Bo'lyapti. Mana karta yard. Mana hozir kutamiz, загрузка bo'lsin. Загрузка bo'lsin. Menda hozir telefon Samsung, ozgina eski telefon, shundan keyin ozgina долго загрузка bo'lyapti. Mana hozir kutyapmiz, kutyapmiz. Mana bo'ldi. Men оборона ga kirdim, pichoqni oldim. Hali raund boshlanmadi. Mana chiqdi. Hozir qaranglar, qaranglar. Birga op. Shunaqa bo'ladimi? Mayli, endi boshlanyapti-ku. Men ham крыса ga o'xshab o'ldirdim. Lekin hali bor, hali bor, hali bor. Hali bor. Kutyapmiz. Ana kutyapmiz, kutyapmiz. Ana u bo'ldi. Shunaqa pistolet oldim. Chik 9. Ana uni o'ldiryapti o'sha narsa bilan. Ketdim. Mana o'sha hozir перезарядка qilaman. Bilmayapti hatto hozir pichoq bilan. Hop. Yo'q, tegmadi. Tegmadi. Tegdi, tegdi. Yes. Tegdi. Mana qara. Default нож menda unaqa zo'r emas. Mayli. Mayli. Mana hozir o'ldiraman. Yes, yana bitta o'ldirdim. Lekin hali raund boshlanmadi. Kutyapmiz, kutamiz. Mana u chiqdi, chiqdi. Chiqdi, hozir o'ldiramiz uni. Qaranglar. Hozir biz uni boshlantiramiz. Uni tashlayveraman hamma narsani pichoq bilan. Hop, qaranglar. Ketdik, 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 ketdik. Qanaqa? Uf, yaxshi, yaxshi ketdi. Avtomatidan kechirib yuboribdi. Mayli. Mayli, ketdik, ketdik. Yana bitta hozir raundni pichoq bilan o'ldiramiz. Mana pichoq bilan, pichoq bilan. 1, 2, 3. Hop, oyoq tegmadi. Hop, yes. Tegdi. Ikkinchi tegmadi, lekin uchinchi marta tegdi. Lekin shu avtomatda yaxshi o'ynaydi. Ko'rganimcha, yaxshi olgan shu avtomat bilan, bilmayman, bo'ladimi, bo'lmaydimi. Hozir o'ynab, hozir uni pichoq bilan o'ldirib ko'ramiz. Lekin bu avtomat bilan yaxshi o'ynaydi u. Aytdim-ku. Shuning uchun hozir yana bitta raund boshlanadi. Pistoletmi, pichoqmi? Ha, pichoq olaman. O'taydi. Ana qaranglar, qaranglar. Ketdi. O'ldirdim. Mana chiqib oldim. Hozir ikkinchi, to'rtinchi raund уже. Pichoq. Yo'q, mayli, pichoq bilan o'ldiraveraman. Voy, yutqizib qo'ydim-ku. Mayli, avtomat o'zi yaxshi one-shot qiladi, agar близкий kelsa, hamma avtomatlar o'zi shunaqa. Men hozir pistoletni olaman. Jinchi pistolet. Oyog'i jinchi emas, zo'r pistolet shu, boshiga otsak bittadan o'ldiradi. Keyin nima deydi, тело siga otsa, unaqa ko'p урон нанести qilmaydi. Shuning uchun mana qarang, Deagle bilan o'ldiraman. Qaranglar. Hop, hop, yes. O'ldirdim. Ketdik, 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 ketdik. Chiqamiz, chiqamiz. Mana chiqamiz, chiqamiz. Hozir AWM bilan o'ldiraman. Mana tegmadi, mayli. Hech bo'lmadi. Qarang, men topaman. Ha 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 ha. Mayli, hozir mana raund, mana уже oltinchi raund. Bu yettinchi. Mana pichoq bilan o'ldiraman. Qarang, dinkiga otdim. Tegmadi endi. Hop. Yes. Endi ketdik дальше. Ketdi. Ketdi, ketdi. Ketdi. Qani, qani. He. Ketdi, ketdi, ketdi. Ketdi. Mana bo'ladi. Mana yutdik. Yes, yutdik. Men do'stimni endi kiraylik. Hozir biz команда бой o'ynaymiz. 1ga 1 команда бой katta karta. O'zi so'radi, katta kartada o'ynaylik. Команда бой 1ga 1 katta karta. Команда бой tanladim. Ketdi. Hozir bo'ladi, qarab turinglar. Hozir bo'ladi. Hozir kutyapmiz, kutyapmiz, kutyapmiz. Mana boshlandi, boshlandi. Ketdi. Kutyapmiz, kutamiz, kutamiz. Kutyapmiz. Ana hozir bo'ladi. Mana загрузка ketyapti. Загрузка ketyapti. Загрузка. Загрузка ketyapti. Ana men оборона ga kirdim. Qaranglar, hozir men bazasiga boraman. Ozgina крыса qilaman, lekin hali raund ham boshlanmadi. Ey. Извините, kechiringlar, tushib ketdim. Ketdik дальше, hozir bazaga ketdim men. Men qani pistoletlar, meni pistoletimni. Yaxshiroq pistoletimda. Lekin ko'p avtomatlarga skinim yo'q meni. Hali pistoletlar yo'q. Hozir biz hozir ozgina крыса qilamiz. Shunaqa ham bo'ladimi? Mana hozir pichoq bilan o'ldiraman. Qaranglar. Tez, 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 tez. Yes. Tegdi. Ketdi, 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 ketdi. Endi hozir yana bitta joyga bekitamiz. Nimasiga? Ha, yo'q, u chiqyapti уже. Shunaqa mayli. Hozir malat bilan otib tashlayman. Mayli. Raund boshlanyapti. Hozir ana avik bilan o'ldiraman. Tegmadi. Yo'q, tegdi. Ular tegmaydi. Ketdi, ketdi, ketdi. Hozir ketdim. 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 Ketdi biz ketdik. Biz ketdik, hozir uni o'ldiramiz. Mana hop! Tegdi, zo'r. Hozir avik bilan unaqa yaxshi o'ynayman, lekin ozgina o'ynaganman. Voy, tegmadi. Mana hozir tegdi. Yes, tegdi. Boshiga tegdi-ku. Mana hozir ketdi, ketdi, ketdi. Qani, chiqadi ekan, mana chiqdi. Yes, deydi. Qani, уже hali endi boshlanyapti. Mana уже boshlanib bo'lgan, уже 5-0. Ketdi, ketdi, ketdi. Tegmadi, tegmayapti. Ha, tegdi, zo'r. Ketdik, ketdik. Qani ekan, qayerdan chiqibdi u? Ana, ana, oy, qo'rqib ketdim-ku. Nega chiqdi u? Qayerdan chiqdi u? Hozir topamiz uni. Qayerga ketib qolibkan u? Chiqib ketgan. Mana, mana, hop, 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 hop. Yes, tegdi. Avtomatni oldim. Дробовик, uni hozir o'ldiraman. Qani, chiqib qolmasin yana. Bittasi ekan. Hop, hop, hop. Hop deydi, hop deydi. O'ldirdim. Keyin chimatdan chiqdi. Voy, joyida turdi. Yes, оружие olyapti. Ay, qanday o'tirib qoldi men? Mayli. Uning pistolet, mayli, pichoqni pichoq bilan o'ldirmayman, nima qilaman? Tezroq bo'lishi uchun avtomat olaman. Endi qani, qayerdan chiqdi? Qani? Ha, tushundim. Tepaga chiqib qolgan. Tepagami? Tepadan, voy, tepadan tepaga chiqib olgan. Birinchi men o'ylab tepadan, mayli, ishonmadim. Keyin tepadan ekan rostdan. Mana, yes dedim. Hozir tepadan o'ldiraman. Tepaga chiqdim. Qani? Qani, qani? Mana, hop, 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 hop deydi. Qani? Qani? Mana chiqdi. Mana chiqdi u. Mana chiqdi. Tepaga chiqdim men. Topolmadim hozir. Qani ekan u? Qani, qani? Meni topolmayapman. Men topolmayapman uni. Hozir topaman. Qani ekan u? Mana, topdim, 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 topdim. Topdim. Shu joydan. Ha, tushundim. No, yes, cho'zma. Hop, yes. Tegdi. Tegdi. Qani, ketdi, ketdik. Qani ekan? U mana. Qani, pichoq bilan tegdi. Yo'q, tegmadi. Hop, tegdi. Hop, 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 tegdi. Tegdi. Yes, tegdi. Ketdi, ketdi, ketdi. Qani ekan? Mana. Yes. Yes. Ana ketdi, ketdi. Pichoqni oldim. Yes. Mana, пока что buni nima qilib turaman. Nima qilib turaman? To'xtanglar, chiqsam. Pistoletimni ko'rib chiqamiz. Ana pistoletim shunaqa qani ekan? Mana. Topdim ekan. Mana hozir xizmatga qochaman. U meni, кажется, ko'rmadi. Ayoq ko'rdimi? Ayoq ketdik-ku. Voy, avik olibdi-ku jinni. Hop, tegmadi, mayli. Hop. Deydi. Дальше ketyapmiz. Просто qilamiz. На всякий случай, просто spamni qilishi ham mumkin. Ana ekan, mana ekan, mana ekan. Chim chim, meni spamni qilyapti. Chim chim. Chim chim. Chim chim. Ko'rib qolmasa-chi. Nima ko'rmasin meni. Jim jim. Orqadan ketamiz. Jim. Jim, orqadan ketyapmiz. Jim jim jim. Pistolet oldim. Pistolet oldim. Ko'rib qoldi, meni ko'rib qoldi. Qochyapti, bildi, bildi, bildi-ku. Bolalarni ko'rib qoldi, bolalar. Bolani otibdan просто qo'rqitamiz uni. Uni qo'rqitamiz. Qani, qani, o'tib ketyapti. Tushunmadim, qayerda u? Qani u? Qani ekan? Mana bolalar, iltimos, shu videoga bitta obuna bo'linglar. Hozir дальше ketyapmiz. Hozir команда бой o'ynaymiz. Iltimos, yana bitta obuna qilinglar, iltimos. Ikkinchi o'yin. Ketdik. Загрузка bo'lyapti, ikkinchi o'yin. Команда бой hamma bilan. Obuna bo'linglar. Mana obuna bo'lsalar, lekin yaxshi ishlaydi. Men shuni bilaman. Mana hozir tez ishlaydi, qarab turinglar. 1 2 3, mana ko'rdinglarmi? Уже 3 ham bo'lmadi, уже ishlab ketdi. Mana hozir ko'rib chiqamiz новость larda. Pichoq разыгрывать qilyapti. Mana hozir команда бой o'ynaymiz. Do'stim bilan. Hozir bolam, hozir bosdim. Bo'lyapti. Hozir yana bitta obuna bo'lsanglar, unda hozir загрузка ketadi. Ko'rdinglarmi? Obuna bo'ldi hamma. Mana ko'rdinglarmi? Obuna bo'lsanglar tez bo'ladi. Hozir qaranglar. Hozir bu ham bo'ladi. Hozir 10 gacha sanayman. Bo'lish kerak. 1 2 3 4 5 6 7 8 7 8 9. Va bo'ladi. Yana ozgina kimdir obuna bo'lmagan. Obuna bosinglar bo'lishi kerak. Mana ketdi, kimdir bo'ldi obuna. Mana men оборона ga kirdim. Mana hozir otamiz hammani. Qarang, kim chiqadi ekan birinchi? Men bittasi ko'rdim. Hop hop. Hop hop. Mayli, hozir bo'ladi ekan. Mayli, ничего не страшного. Mana hozir ketamiz, uni o'ldiramiz. Qani, ko'ramiz. Mana Malard olaman. Malard olaman. Malard olaman. Bo'pti, xayr hammaga. Bu video tugadi. Obuna bo'linglar. Xayr. Ikkinchi qismi ham bo'ladi. Obuna bo'lsanglar, ikkinchi qism bo'ladi. Agar 10 ta laykdan oshiq bo'lsa, ikkinchi qism qilib beraman. Xayr.